Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi videoda Urganch shahrida 7 qavatda bir xonali, ikki xonali, uch xonali kvartira коробка holimda sotiladi. Faqat naqd bilan birlamchi subsidiyadan sotiladi. Lokatsiyadan kelsak, bu yerda Urganch davlat universiteti hamda Dorital savdo majmuasi Alibobani tepasidagi дом da joylashgan ekan. Esa ichallar bilan tushuntiramiz sizlarga, obunachilar. Liftdan yurishdan mumkin, hali ishlanmagan. Xudo xohlasa, tez orada ishga tushadi. Bir xonamiz yana, bu yerimiz 50 kvadrat ekan, koridor o'ng tarafimizda. Hojatxonamiz, bu yerimizda mehmonxonamiz, bu yerda oshxonamiz, balkon bor, bu yerda yuvinish xonamiz. Ko'p odamlar ikki xona qilib qo'yibdi buni. Oshxona bu yerga qo'yiladi. Bu yer ozgina kengroq keladi. Ishini 50 santi suyuladi ekan. Tamom. 50 metr kvadrat ekan, balkonga ega. Narxi 6 million so'm, obunachilar. Kelasizlar, ko'rasizlar, naqd pul, subsidiya, birlamchi kreditda yo'q. Lokatsiyasi: yangi Alibaba kafe, Urganch davlat universiteti, Darital savdo majmuasi. Esa obunachilar, telefon raqami 8 601 70 70 aloqa. Assalomu alaykum.